salom muxlislar ushbu videoda yurak uchun eng zararli bo'lgan 7 ta mahsulot keltirilgan yurak qon tomir kasalliklari insonlarni ko'p holatlarda hayotdan olib ketuvchi sabablarga aylanadi har yili dunyoning turli burchaklaridan bo'lgan millionlab odamlar yurak kasalliklari va ularning oqibatlari natijasida olamdan o'tadilar bu kabi xastaliklarga moyillik ers ham bo'lishi mumkin ammo ko'p holatlarda noto'g'ri turmush tarzi ayniqsa zararli taomnoma mahsulotlari ham ana shunday ayrinchli oqibatlarga olib keladi birinchi shakar shakar deyarli har bir mahsulot tarkibida mavjud bo'lib yurak uchun juda xavflidir mutaxassislar kuniga yigirma o'ttiz grammdan ortiq shakar iste'mol qilmaslikni tavsiya etadilar ikkinchi shirinlik va pishiriqlar pishiriqlar tarkibida ko'p miqdorda shakar va to'yingan yog' bo'ladi ushbu mahsulotlar hech qanday oziqoviy xususiyatiga ega emas faqatgina xolesterin miqdorini oshira oladi xolos uchinchi gazlangan ichimliklar ularning asosiy xavfi tarkibidagi shakarda emas shakarning suyuq ko'rinishidadir shakarli suvlar insulin miqdorini o'zgartirib yuboradi bu esa ortiqcha vazn va və butun boshli metabolik buzilishlarning asosiy sababchisiga aylanadi to'rtinchi yog'sizlantirilgan mahsulotlar yog'sizlantirilgan mahsulotlar bir qarashda foydalidek tuyulishi mumkin ammo ko'p hollarda tarkibida yog' bo'lgan narsalar ham aynan shunday nom bilan sotuvga qo'yiladi shu boisdan ham mahsulotlarni xarid qilishdan avval ularning tarkibini o'rganib chiqish kerak beshinchi margarin margarin to'yingan yog'ning koni bo'lgan mahsulotlardan biri u organizmdagi yallig'lanish jarayonlarini keltirib chiqaradi oltinchi oq non nonni me'yorida tanovul qilgan yaxshi ammo oq nondan voz kechib qorasiga o'tganingiz ma'quldir u ishlov berilgan uglevodlar koni sanaladi uning tarkibida kletchatka ham foydali moddalar ham mavjud emas oq nonni haddan tashqari ko'p iste'mol qilish qondagi glyukoza miqdorini tushirib yuboradi va qon tomir kasalliklari xavfini kuchaytirib yuboradi yettinchi sotuvdagi yogurtlar sotuvdagi yogurtlar sun'iy qo'shimchalar va zararli moddalar bilan birgalikda ishlab chiqariladi shu sababli yogurt iste'mol qilishni istagan paytingizda uni uy sharoitida tayyorlashga harakat qiling